Assalomu alaykum. Excalibur motoblokimiz, роторный косилка qo'yganmiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlari, motoblokimizni narxi 8 million 300 ming so'm. Роторный косилка mizni narxi 5 million 500 ming so'm. 90 santimetrga ega bo'ladi. Pichoqlari 3 ta tishli роторный косилка miz. Pichoqlarga o'yib yozib qo'yibdi "Made in Germania" deb. Xitoy mahsuloti bu. Hech qanaqa nemis aralashmagan, pichog'iga "Made in Germania" deb o'yib yozib qo'yibdi. Qattiq temirdan ishlangan, Xitoyniki. Yoqib ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bir kalitda zavod bo'lishi. Narxi 5 million 500 ming so'm, motoblokimiz 8 million 300 ming so'm. Склад imiz Toshkentda, Do'mbrobodda, telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08. Общий обзор i YouTube kanalimizda joylashtirilgan.